o'yinni boshlaymiz do'stlar. Aniqrog'i, endi uchrashuvni Mash'al jamoasi vakillari boshlashdi. Keling, men ham mezbon jamoa tarkibi bilan sizni tanishtiraman. 17-iyul sanasida g'alaba qozonishdi. G'alaba qayd etishdi. Hozir esa himoyalanishlari lozim. So'g'jon oldinga o'tmoqda. Doriyev to'pni qabul qilib oldi va uning qarshisida bir necha raqib futbolchilar bor. Zarba yo'lladi va gol! Qanday chiroyli ijro va biz Doriyevni bu mavsumda 9-goliga guvoh bo'lyapmiz. Yetib oldi Hoji Mirzayevga yana. Negadir u xursand emas. Endi o'yinning avvali, balki murabbiy tushunish mumkin. Yoki o'rganib ketgan Doriyevning bunday harakatlariga. Qarang, darvozabon ham qaytara olmadi. Rusanov. Endi o'ta murakkab zarba edi deya olmayman-u, lekin baribir o'sha olis pastki burchakka zarbalar doim ma'lum murakkablikni hosil qiladi. Ham sakrab oldi to'p. Shunday darvozabonning oldida sakrab oldi va Rusanov endi qutqara olmadi. Vladislav himoyachilar ham zotan o'tkazib yuborishdi, imkon berishdi, yo'lak ochib berishdi. Endi Doriyevga bunday yo'lak imzolanishda ham yaqqol bo'y ko'rsatadi. Ichkariga uzatma juda ham baland. Hozircha diapazonni tanlay olishmayapti bunday qanot uzatmalarida. Yo baland, yo past. Mana bunisi esa yaxshi chiqdi va sal qoldi. To'g'ri yondashuv va balki bu Boqoyevning o'zi bilan ham yuz berishi mumkin. U ham So'g'diyonada ish boshlaganiga hali, ya'ni qayta ish boshlaganiga ko'p bo'lgani yo'q. Va mana bu yerda yana bir xato. Rusanov, imkoniyat Doriyev, 10-gol yo'q do'stlar. Va qanday seyv! Vladislav Rusanov. Birinchi goldagi ozgina agar xatosi bo'lsa shuni yuvdi-yu, chunki juda murakkab zarbani qaytardi hozir. Va asabiylashyapti, shuning uchun men biroz balandroq gapiryapman. Namanganda 3-0. Norchayev yana gol urdi. Bizda esa 0-1 va Mash'al oldinga o'tmoqda. Yuqoridan uzatma, xavfli vaziyat, zarba va sal qoldi. Biroz noaniq. Mana boyagi zarba. Endi agar Doriyevning zarbasi mana imkon So'g'jonada uzoqdan zarba va biroz noaniq. Rusanov tegmadi. Karimov bu safar zarba muallifi. Yana biroz faollashdi, ammo mana bu yerda Mash'al to'pni yana oldi va o'z hujumini uyushtirmoqda. Ichkarida bir futbolchi bor, bu Murtozoyev to'pni yetkazishda aniq to'g'riladi zarba va wow, chiroyli zarba edi, ammo biroz noaniq ketdi. Humoyun xavfsizlanganicha bor. Boyagi vaziyat mana qarang, juda chiroyli to'g'riladi. Mana olib o'tdi, yo'lni ochib oldi. Yaqin burchakka yo'lladi-da, olis burchakka yo'llaganda-chi, qanim bo'lardi imkon. Endi bu chalg'ituvchi darvozabonga doim. Karimov. Doriyev to'g'riladi va bu xavfli zarbaga tayyorlanyapti. Zarba va Rusanov tayyor ekan. Rusanov o'zi birinchi goldan keyin hamma narsaga tayyor turibdi Doriyev to'p bilan bo'lganda. Narigi tarafda, narigi darvozabon oldida Doriyev to'pni qabul qilib olsa ham, Rusanov sekin reaksiya berishga tayyorgarlik ko'radi. Bo'ldi. Endi yakunlasa ham bo'ladi taymni. Xuddi shunday To'ychiboyevning qushdagi challendi 0-1. Endi tanaffusda bir qandaydir vaziyatni o'zgartirishga harakat qiladi. Tanaffus do'stlar. O'yinning o'z qahramonlari bor. Qahramonovni bizga ko'rsatishyapti. Shu qahramon so'zini ishlatayotganimda va To'ychiboyev uchrashuvni boshlab berdi. Xushtak chalib, O'rinboyev esa to'pni o'yinga kiritdi. Boqoyevning tanlovi va o'zgarmadi. Mana bu yerda esa Zabihullohni turtib yuborishdi va penalti deb ko'rsatilmoqda. To'ychiboyev nuqtani ko'rsatdi. Ikkinchisida mana darhol oldinga borib vaziyat yaratdi. Rostdan ham
turtib yuborgandi. Doriyev nuqtaga to'pni o'rnatmoqda do'stlar. Lepcho Doriyev joriy mavsum 10-golini urishga yaqin turibdi. Hushtak chalindi, savol o'rtada, javob esa do'stlar mana bunday. Zarba va gol! 0-2. Doriyevdan dubl. So'g'diyona g'alaba qozonmoqda o'ta muhim uchrashuvda. Ikkinchi taymni ham gol bilan boshladi. Muxlislari ham menimcha anglab turishibdi. Lekin o'sha baribir urinish bo'ladi nazarimda. Rusanov yo'nalishni topmadim. Umuman chalg'idim, aldandim. Ichkariga yuqoridan uzatma bo'ladi. Chiroyli, ammo zarba bera olmadi. Hozirgina maydonga tushgan Stoyanovski. Yana bir zarba va aniq o'zgarishlar darhol. 2 zarba ham o'sha zaxiradan maydonga tushgan futbolchilar tomonidan berildi. Mana bu yerda o'xshamadi dastlab. Qarang. Biz keyingi oxirgi qismini ko'ryapmiz. Stoyanovski uddalay olmadi, ammo Tojiddinov uddaladi. Chap qanot Mashal yana oldinga o'tmoqda. O'ta baland uzatma, o'ta noaniq ayni vaqtda. So'g'diyona 3-gol uchun Doriyev zarba yo'lladi va qarang nima qilyapti. Lepcho Doriyev 0-3. Wow, bu futbolchi baribir endi do'stlar o'tkir burchak ostida zarba yo'lladi. Bitta harakat bilan darvozabon uni vaziyatga olib chiqdi. Qabul qildi. Bor edi raqib hali. O'tdi undan tezlikda. Va mana qarang. Mana bu zarbasini yo'llayapti. Endi Rusanov, endi bitta farqi u Sport TV orqali emas, o'z ko'zlari bilan bevosita ko'rdi bu golni. Tomosha qildi, mana qarang. Rusanov boshning yuqorisidan o'tib ketyapti. Boshi bilan seyf qilmoqchi bo'ldi, lekin yana o'zgarish qiladi Baqoyev. To'p qo'lga tegdi, ammo davom ettirish mumkin deyapti hakam. Ifyani to'xtadi, qarayapti. Va yuqorimi? Yo'q, postdan uzatma, zarba. Va gol! Hisob qisqarmoqda. 1-3 Mashal qaytdi. Hali vaqt bor do'stlar. Xato bo'lmasdim. Hali keyinroqdan boshlandim. Ammo ko'radi hakam. Ko'ryapti. Mana qarang, So'g'diyona futbolchisi Qahramonov va yo'nalish o'zgardi. Yaqqol to'p qo'lga tegib qarorni aytadi. Qo'l bilan o'ynalganda gol yo'q. Ko'rib chiqdi. Mana uzatma. Zarba va do'stlar. Yo'q. Tashqari tomondan tegdim. To'g'ri, darvoza nishonga olinadimi? Mana bunday zarba, qanday qaytmoqda. To'sindan Mitrovic ham tomosha qilib turdi bunday go'zallikni. Ajoyib ijro. Qarang, qanday Mitrovic o'yladiki, yo'q, tashqariga chiqib ketadi deb. Juda chiroyli. Choriyev golini urishi mumkin edi. Shoshib qoldi. Hamma shoshib qoldi. Ammo bugun 0 ga o'ynamoqchi So'g'diyona. Nafaqat yirik hisobda g'alaba qozonmoqchi. Va qarang, imkoniyatda bo'ldi bu safar ham. Lekin yana bir urinish va gol! Choriyev Aziz baribir urdi. Hech narsani hal qilmasa ham,
Hech narsani o'zgartirmasa ham, lekin bu yigit uchun, bu 20 yoshli va avgust oyining eng chiroyli gollari qatorida bo'ladi ishonaman. Chunki jarima zarbasida ijro etganda bor ekanda zarbasi o'zi bu futbolchining. Nega foydalanmadi? Jarima zarbasidan keyin ishonch ortdi va mana bu yerda zarba yo'llab qo'ya qoldi. Qarang qanday. Mitrovich bu safar lekin tashlangandi, ulgurmadi. Aziz Choriyev, eslab qolamiz do'stlar. Bersa bo'ladi vaqt unga. Lushan bor ekan. Ana shunday zarbalari va xushtak ham chalinmoqda. 1-3 hisobida o'yin ham yakunlanmoqda. Choriyev debyut o'yinida debyut golini urib do'stlar. Baqoyev jamoasini g'alaba bilan tabriklaymiz. Mana bu yosh yigitni esa gol bilan. Keyingi uchrashuvlarda ham ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'ling.